Kartoshka tovuq notebook. Avval kartoshkani tilimga kesib oling, keyin kesib oling, keyin tovuqni qo'shing, so'ngra piyoz va sarimsoq bilan yog' qo'shing. Va keyin kartoshkani baraban tayoqchasiga soling, so'ngra qo'shing, keyin tuxum va panko bilan yoping, keyin qovuring va keyin yeb iching. Va keyin kartoshkani baraban tayoqchasiga soling, so'ngra qo'shing, keyin tuxum va panko bilan yoping, keyin qovuring va keyin yeb iching. Keyin kartoshkani baraban tayoqchasiga soling, so'ngra qo'shing, keyin tuxum va panko bilan yoping, keyin qovuring. Avval kartoshkani tilimga kesib oling, keyin kesib oling, keyin tovuqni qo'shing, so'ngra piyoz va sarimsoq bilan yog' qo'shing. Va keyin kartoshkani baraban tayoqchasiga soling, so'ngra qo'shing, keyin tuxum va panko bilan yoping, keyin qovuring va keyin yeb iching. Va keyin kartoshkani baraban tayoqchasiga soling, so'ngra qo'shing, keyin tuxum va panko bilan yoping, keyin qovuring va keyin yeb iching. Bu haqidagi savollar yoqdi. Avval kartoshkani tilimga kesib oling, keyin kesib oling, keyin tovuqni qo'shing, so'ngra piyoz va sarimsoq bilan yog' qo'shing. Va keyin kartoshkani baraban tayoqchasiga soling, so'ngra qo'shing, keyin tuxum va panko bilan yoping, keyin qovuring va keyin yeb iching. Uyushmasi yetakchisi Muato. Avval kartoshkani pyure qiling, keyin pishloq va sariyog qo'shing, so'ngra tuz, murch va chili qo'shing va aralashtiring. Va keyin qovurib oling, keyin yeb. Avval kartoshkani pyure qiling, keyin pishloq va sariyog qo'shing, so'ngra tuz, murch va chili qo'shing va aralashtiring. Keyin qovurib oling, keyin yeb zavqlaning. Avval kartoshkani pyure qiling, keyin pishloq va sariyog qo'shing, so'ngra tuz, murch va chili qo'shing va aralashtiring. Va keyin qovurib oling, keyin yeb. Avval kartoshkani pyure qiling, keyin pishloq va sariyog qo'shing, so'ngra tuz, murch va chili qo'shing va aralashtiring. Keyin qovurib oling, keyin yeb zavqlaning. Haqidagi savollar yoqdi. Avval kartoshkani pyure qiling, keyin pishloq va sariyog qo'shing, so'ngra tuz, murch va chili qo'shing va aralashtiring. Va keyin qovurib oling, keyin yeb zavqlaning. Va keyin uni yeb zavqlaning. Va keyin uni yeb zavqlaning. Avval kartoshkani suvga, tuzga, unga, chili va sarimsoq piyozga, gazak va kashnich barglariga soling va keyin qovuring. Va keyin uni yeb zavqlaning. Kartoshkani suvga, tuzga, unga, chili va sarimsoq piyozga, gazak va kashnich barglariga soling va keyin qovuring. Va keyin uni yeb zavqlaning. Va keyin uni yeb zavqlaning. Bu haqidagi savollar yoqdi. Avval kartoshkani suvga, tuzga, unga, chili va sarimsoq piyozga, gazak va kashnich barglariga soling va keyin qovuring va keyin uni yeb zavqlaning.